Hamma iplos qaramaydi tepadagilar nima qilyapti? Karantin vaqtida bu koronavirus chiqib ketadi, qo'rqmaydi. Kim qaraydi bu narsaga? Kim javobgar beradi bunga? Prezident Mirziyoyev epidemiya vaziyati yaxshilangan yoki epidemiya tarqamagan viloyat hamda tumanlarda karantindan chiqish choralarini ko'rish haqida topshiriq berdi. Ammo dunyoda va O'zbekistonda epidemiya xavfi butkul arimagan ekan, mutaxassislar sanitariya nazorati vaziyatni barqarorlashtirishning eng samarali usuli bo'lib qolishini aytishmoqda. BBC'ga kelayotgan xabarlardan esa jamoat joylaridagi tozalik masalasiga koronavirusga qarshi kurash doirasidagi choralar ham ayrim hududlarda unchalik katta ta'sir ko'rsata olmayotganidan darak bermoqda. Mana bu suratlarda Andijon tumanidagi ulgurji bozor tasvirlangani aytiladi. Murojaat muallifi oziq-ovqat mahsulotlari ommaviy hojatxona oldida hech qanday sanitariya qoidalariga rioya qilinmay sotilayotganini ta'kidlaydi. Biroq Namanganning Chortoq tumanidan kelgan o'xshash xabarda qiziqarli bir holatga guvoh bo'lish mumkin. Ma'lum bo'lishicha, tumanning eski dehqon bozori prezident topshirig'i bilan 2019-yil aprelida buzib tashlangan va bu yerda savdo qilish to'xtatilgan. Undan atigi 200 qadam narida yangi bozor qurish uchun yer ajratilgan. Chortoqlik 3 tadbirkor bir necha milliard pul sarflab 2019-yilning o'zida yangi bozorni tiklagan va ayrim sotuvchilar bu savdo majmuasiga ko'chib o'ta boshlagan. Chortoq tumanini hozir gapirib o'tganimizdek, Chortoq tumanida yangi bozor MCJ nimasi ochildi. Bu yerga hozir biz salkam 500 o'rinlik ishchi o'rniga joy tayyorlab qo'yganmiz. Yangi qurilgan bozorimiz o'ta talabga javob beradi. Hozirgi sanitariya holatiga to'liq javob beradigan joy. Ammo tadbirkorlarning BBC'ga aytishicha, oradan hech qancha vaqt o'tmay, mavhum sabablarga ko'ra buzilgan eski bozorda savdo qilishga ruxsat berib yuborilgan va hatto karantin choralari amalda bo'lgan bir paytda ham u yerda antisanitar holatda savdo-sotiq ishlari davom etmoqda. BBC'ning ixtiyoridagi hujjatlarda tuman hokimligi eski dehqon bozori hududida savdo ishlarini olib borishni taqiqlagani va sotuvchilarning yangi savdo majmuasiga ko'chib o'tishiga hech qanday to'sqinlik yo'qligi aytiladi. Lekin shunga qaramasdan mana bu xalqimiz, tadbirkorlar, bozor, eski bozorlarda, shu musulxonlarda shu savdo sotib qilib, har bir odamlarni ranjitib, boshqa qilib, savdogarlar endi xohlagan ishini qilib, nima qilib yuribdi. Nimalarni savdogar tadbirkorlarni o'sha yangi bozorga nima qilishdi, mobilizatsiya qilishdi, hokimiyat, tuman hokimi, viloyat hokimlari bir yordamlarini ayamasdan shu xalqimiz erkin, emin, shu toza joylarda savdo qilishini biz tarafdorimiz. Bu savdogarlarga biz kelajakda yengilliklar yaratib, o'sha olinadigan chiqimlarni iloji boricha biz olmaslikka, iloji boricha bir yordam qilishga biz shu tadbirkor, mana shu bozor tashkil qilgan tadbirkorlar o'z nomimizni, yordamimizni ayamaymiz. Shuning uchun sizlardan bir iltimos, mana shu bozorga yurishda bozorga tushadigan mablag'lar hisobidan davlat byudjetiga biz o'zimizni mablag'larimizni ajratib berishda mana shularga amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Mana bir yildan beri eski bozor buzib tashlangan. Hamma iplos qaramaydi tepadagilar nima qilyapti? Bu toza joyga ko'chirmaydimi? Bunga kim qaraydi? Prezidentimiz aytayaptilar-ku, shunchalik yordam beryaptilar. Tadbirkorlarga hech qaramayapti, zam hokimlarga ham boshqa ham. Musulda odamlar, hamma joyni ko'ringlar. Eski bozorda musul bosib yotibdi. Buni oxiriga yetish kerak karantin vaqti. Ertaga kasallik chiqib ketadi bundan. Siz xodimlari ham pechat turib yotib tushatdi. Qaramaydi. Nima qilish kerak buni? Dorilab bo'lmaydi. 10 ta janjal qiladigan xotinlar bo'lsa qo'rqadi. Nima qilmaydi? Qonun bor-ku. Qonun bo'yicha javob bersin chatdagilar. BBC hukumat barchani tozalikka qat'iy rioya qilishga chaqirayotgan bir paytda nega butun boshli bozordagi antisanitar holatga
ko'z yumilayotgani va atigi 200 metr naridagi yangi savdo kompleksi imkoniyatlaridan foydalanilmayotgani bo'yicha izoh so'rab, Chortoq tuman hokimligiga murojaat qildi. Hokimlik matbuot kotibi ushbu masala yuzasidan tez orada izoh berilishini ma'lum qildi.